Xabaringiz bor, muddatidan oldin o'tkazilayotgan O'zbekiston prezidenti saylovi 9-iyul kuni bo'lib o'tadi. Mazkur siyosiy jarayonni to'laqonli tashkil etish uchun respublikamiz bo'ylab saylovchilar bilan uchrashuvlar, o'quv seminarlari tashkil etib kelinmoqda. Olmaliq shahrida prezident saylovini o'tkazuvchi 43 ta saylov uchastkasi bor. Ularga umumiy hisobda 400 dan ortiq a'zolar biriktirilgan. Saylov jarayonlarini tartibli o'tkazish masalalari ayni kunlarda juda muhim. Shu maqsadda shahar uchastka saylov komissiyasidagi mas'ullar uchun o'quv seminarlari bo'lib o'tdi. Xususan komissiya a'zolarining huquqiy madaniyati va bilimlarini mustahkamlovchi nazariy va amaliy darslar Olmaliqdagi 4 ta sektor kesimida tashkil etildi. O'quv mashg'ulotlari trenerlar prokuror o'rinbosari Akmal Gulmurotov, shahar adliya bo'limi bosh yurisdikonsulti Anvar Anarboyev, Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISIS'ning Olmaliq filiali dekan o'rinbosari Mirvohid Rahmonov, ichki ishlar bo'limi huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi boshlig'i Valijon Tursunboyevlar tomonidan olib borildi. Komissiya a'zolari ishtirokidagi 2 kunlik o'quv amaliy seminarlar saylov qonunchiligi va amaliyoti mavzuida o'tkazildi. Ularda ilk huquqiy bilimlar bilan bir qatorda qonuniy o'zgarishlar, prezident saylovini tashkil etish jarayonlari haqida batafsil tushuntirishlar berildi. Aytaylik, prezident saylovida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari 28-iyun sanasidan boshlanib, 5-iyulga qadar davom etadi. Ushbu jarayonlarni qanday tashkil etish lozim? Binolarni jihozlash, saylov komissiyasi faoliyati, ovoz beruvchilar bilan ishlash kabi vazifalar tahlil etildi. Ayni kunlarda saylov uchastkalarida jarayonlarga shaylikni ta'minlash maqsadida amaliy tekshiruvlar ham tashkil etilmoqda.